Qizlar, qaranglar, qanaqa chiroyli двойка larimiz bor. Shunaqa kantda ishlangan bo'yin qismlari, shunaqa pirpiraklari bor. Yengli rezinkada, qizlarjonlar, lozimlari o'zidan. Bu shtafellarimiz hammasi yuvib, keyin bichilgan, qizlar, bemalol xarid qilishinglar mumkin. Judayam chiroyli, judayam zo'r turadi, qizlar. Qaranglar, buni ham yengi shunaqa rezinkada, bemalol homilador kelinlar ham kiyishsa bo'ladi. Hammasini lozimlari o'zidan, qizlar. Bu yerda telefon o'zini rangini yetkazib bera olmayapti, lekin kelib живой ko'rsanglar, вообще zo'r narsa, qizlar. Yumshoqqina, tanaga yoqimli. Bu двойка miz ham juda ham chiroyli, oldilari замок da. Buni ikki xili bor, qizlarjonlar. Xohlasanglar, shunaqa havorang yoki shunaqa siyoh rengidan ham olsanglar bo'ladi. Oldilari yechiladi, qizlar. И 14-15 yashar qizchalarimiz uchun shunaqa chiroyli двойка miz вообще asal turadi. Расцветка sini qaranglar, qanaqa zo'r. И yana bitta двойка miz, buni.